Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun Ravon TV kanalimizda do'stlar biz Toshkent tumani Pobeda mahallasiga keldik. Uchastkamiz 4 xonadan iborat. 10 xonali uchastka sotiladi. Ya'ni 3 qavatdan iborat, 3 o'rin, 2 etaj va podvaldan 3 o'rindagi uchastka sotiladi do'stlar. Mana bu ko'rib turganimiz bu asosiy kirish ko'chamiz. Ostanovkadan, ya'ni arkadan 200 metr ichkarilikka kiramiz. Toshkent shahardan shu chegaramizdan 4 km uzoqlikda joylashgan chiroyli Yevro uchastkasi sotiladi do'stlar. Mana ko'rib turganimiz bu kirish asosiy darvozasi. Asosiy kirish darvozamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Mana biz hovliga kirib oldik do'stlar. Hovlimiz juda ham chiroyli qilingan travintlar bilan. Bu yerda hovlimizda yozgi kuxna bor. Kirganimizda chap qo'limizda rakvina o'rnatilgan, razvedka, duchatlar hammasi o'rnatilgan. Mana kuxnamiz. Tashqarida ham televizor o'rnatib qo'yishgan ekan. Kattagina qozon va gaz plitamiz o'rnatilgan. Hovlida ikkita yashil maydonimiz, ya'ni zelenoy hududimiz bor. Tashqaridagi hojatxona. Uyimiz 2015-yil, 2016-yil karavka shaklida ko'tarilgan. Xonadon egalari buni sotib olib, mana 2 yil bo'pti, 2018-yil oxir 2019-yil boshida aynan shu xonadonga ko'chib kelishgan. Bu yerda xonadon vakillari bedana og'ziga ishqoz ekan, bedana boqishar ekan. Uyimiz juda ham shinam, chiroyli qilingan. Mana atroflarni ko'ringlar. Polnisi devorlari travintin qilingan. Bu yerda bir nechta avtomashina sig'ish imkoniyati bor. Demak, biz xonadonni ichkarisiga tashrif buyuramiz. Xonadonning asosiy eshigimiz, bu kirish eshigi, imzo plastik eshiklardan qilingan. Do'stlar, mana biz xonadonning ichiga tashrif buyuramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizda kattagina xol, bir xoshga. Ko'rib tursa, patologlarimiz 4 metr balandlikda do'stlar. Bu yerda yumshoq mebellar qo'yilgan. Devorlarimizda abo'ylarni kuzatishlar mumkin. Hollarimiz eng sifatli tarkit hollar yotqizilgan. Mana uyimizni ichkaridan ko'rinishi. Bu yerda to'qlik hollar ham o'tkazilgan ekan. Demak, biz har doimgidek o'ng tomondan boshlaymiz. O'ng tomondan. O'ng tomonimiz birinchi xonamiz bu kuxna, ya'ni oshxona. Mana oshxonani ko'rib turibsizlar. Partiklarimiz dekaplast adashmasam, dekaplastni hisoblangan. Kafelakan. Chiroyli qilingan. Kuxni mebellar ko'rib turibsizlar. Bu yerdagi texnikalar, agar kelishib qolsangiz, texnikalarni ham olib qolsangiz bo'ladi. Devorlarimiz travint bo'yoq bilan qilingan ekan, ichkarilar. Hollarimiz kafel qilingan. Albatta, kuxnamiz to'qib pol bo'lishi kerak. Chunki to'qib oldi. Boshqa bir tizimni ko'rdik. Bu kuxna edi. Chiroqni o'chiramiz. Derazalarimiz kuxnalik plastikdan qilingan. Hovli ko'rib turish imkoniyati bor. To'rtta xona esa sal uzun. Yuvinish xonasi. Xonadan ikkita sanuzelimiz bor, yuvinish xonasi. To'rtta hojatxona, ya'ni unitazlarimiz o'rnatilgan. Mana bu xona spalni. Bu yonida xona spalni. Spalnimiz juda ham katta, do'stlar. To'rtta xonamiz bu katolni xona, men katolni xonaga kira olmadim. Oyoq osti narsalar bor ekan. Biz yana xolga qaytib kirdik. Mana xolimiz juda ham yorug', qandillar ham o'zgacha qandillar ilingan. Endi to'g'ridagi asosiy eshigimiz to'g'risidagi bu xona zal. Zalimiz o'zi 43 kvadratdan iborat. Juda ham kattagina zal qilingan. Uyimiz patologi balandligi uchun juda ham haybatli ko'rinadi. Albatta, narxiga arziydigan uy 155 ming dollar deyishyapti. Toshkent shahardan 4 km, ya'ni Toshkent tumani Pobeda mahallasida joylashgan. Pobeda ostanovkasidan 200 metr ichkariga kiramiz.
eşiklerim sıfatlı eşikler koyuluyor. Hollar ham, aynen. Xonadonning barcha nimasiga moslab qilingan. Devori, eshigi, aboyi, hatto lustraga bir-biriga moslab qilingandek ko'rinyapti. Demak, biz ikkinchi qavatga ko'tarilamiz bu yerdan. Oxirida pardoni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Biz ikkinchi qavatga ko'tarilyapmiz. Mana ko'targanimiz yuqorida. Chiroyli qandilni ko'ramiz. Çıkanımızı çap tavanızda kozu oynatılıyor. Kozuyuz, kozuyuz buladı. Biz 10 kolda yana başlayalımız. 10 kolumuzda bolalar xonası. Bu bolalar xonasını koruyalımız. Güzelim çıraylı kılıyor. Bir yerden biz havalını kuzatsız buladı. Splash'la gülen kılıyor. Xonadan içinde. Bir yerda batareya uchun o'rinlar qoldirilgan. Bilishimcha uy issiqligi uchun batareya o'rnatishmagan. Eshiklarimiz sifatli endi eshik o'rnatilgan. Bu yerdan biz balkonni qarasak bo'ladi. Mana bu balkon. Balkonga shu 180 atrofida balandlikda panjara qilingan bolalaringizga xavfsizlik uchun. Mana bu hovlini yuqoridan ko'rinishi juda ham chiroyli. Mahalla mana sokin mahalla hamma. Kimdir musiqa eshitayotgan, kimdir shu eskicha manzara eshitib o'tirgan. Juda ham sokin ekan. Mana bu to'rdagi zalimiz bor, aynan pastdagi zaldek kattalikda faqat nima deydi, keraksiz narsalari yotgani uchun albatta o'sha pastdagi zal bilan bir xillikda kattalikda juda ham chiroyli qilingan. Faqat o'zlarga keraksiz buyumlarni qo'yib qo'yishgan uchun parayatga bo'lmagan uchun biz olmadik do'stlar. Mana bu yana bitta bolalar xonasi. Juda ham kattagina xona. Ota-onalar xonasi kelsak ham bo'ladi. Mana ko'rib tursizlar. Bu yerda ham patologimiz aynan 4 metr balandlikda qilingan do'stlar. Videoga like bosib, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Biz qo'ldan kelgancha sizlarga uylarni ko'rsatamiz. Uyimiz Toshkent tumanida, Pobeda mahallasi joylashgan. Pobeda ostanovkasidan bekatidan 200 metr ichkarida turasiz. 4 sotli uchastka, 3 o'rinli 10 xonali bor. Bu to'rdagi xonamiz ham sal o'zi xonasi bo'lsa, bu yerda vanna qo'yilmagan. Yuqori patologlarimiz plastik devorlar, kartondan qoplangan. Albina unitas o'rnatilgan. Uyimiz hali yangi. Mana bu xonamizdan katta spalni. Do'stlar, uyimiz orqasida ham joyimiz bor. Yana havo aylanish uchun joy qoldirilgan. Derazalarimiz bor, uylarimiz juda ham yorug'. Biz mana chiroqlarni yoqib o'tirmadik. Chunki yorug'ligi yetarli bo'lgani uchun. Albatta do'stlar, videoga like bosib, kommentariy o'z fikringizni qoldirasiz degan umiddaman. Demak, biz pastki qavatga tushamiz. Bu yerda ko'rsatilmagan xona bu zal bo'ldi, buni o'qilimiz zal. Pastdagi zalimizdan bir xillikda. Endi biz padoga tushib boramiz, do'stlar. Padoimiz. Xolasi. Bu tushganimizdagi o'ng tarafimizdagi nima deydi? Shug'ullanish uchun sportivniy zal. Bigoy daroshkalar qo'yilgan. Bu yerda keraksiz buyumlar uchun joy qilingan. Podvalni ham ko'rib turibmiz. Bir xil gilam, ya'ni bitta tashlangan ekan. O'joylar olinib mana xona bu bankalar saqlaydigan, ya'ni xolodiy komnata. Salqin xona deyiladi. Xo'p. To'g'rimizdagi kiyinish, ichish, garderobni xona va
unitasi qo'yilgan ekan hojatxona. Endi kattagina zalimiz. Bu zalimizni o'zi 60 kvadratga yuboramiz. Yo'lda kinoteatrni zal qilsak bo'ladi. Devorlarga e'tibor beraylik bo'lsa, bu xuddi tosh bo'lsa o'xshaydi, aslida bu aboy. Aboyimiz juda chiroyli qilib qilingan. Bu yerda okochkalar, ya'ni tirqichlar qo'yilgan havo almashish uchun. Mana shu tirqichlar orqali havolar almashadi va chivin nimalar kirmasligiga mana shunday to'rdan nima deydi? To'r qilib qo'yishgan. Chivin pashaga kirmaydi, havo almashadi va albatta ikkita dimoxotimiz ham qoldirilgan. Uyimizni havosi juda ham yaxshi almashib turadi. Do'stlar, bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz shu edi. Albatta videoni ostida kommentar ochiq, o'zingizlar fikrlarni qoldiringlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Toshkent tumani Pobeda mahallasi seni ko'rsatdik. Ekranda ko'rishga xohlaysizlar.